Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Men Buyuk shaxmat taxtasini kitobini o'qiyotgandim. Zbiginov Bzezhinskiy tomonidan yozilgan. Muallifning fikricha, 21-asrda jahon siyosati Yevroosiyoga hukmronlik uchun kurashdan iborat bo'ladi. U yangi asrda jahon gegemoni roliga da'vo qilishi mumkin bo'lgan yagona buyuk davlat faqat AQShdir deb hisoblaydi. Zbiginov Bzezhinskiy buning asosiy sababi sifatida harbiy, iqtisodiy, madaniy jihatdan har tomondan ustunlikka ega bo'lgan Amerikaning Yevroosiyodagi ustunligi nazorat o'rnatishga qaratilgan qudratiga oid dalillarni o'rtaga tashlaydi, deyapti. U sovetlardan keyingi makonda Ukrainaga, Kavkazda, Ozarbayjonga va Markaziy Osiyoda O'zbekiston va Qozog'istonga alohida e'tibor berishni tavsiya qiladi. Bu davlatlarning har birini Yevroosiyoning alohida donasi deb hisoblaydi. Bunda yana qo'shimcha qilib aytilyaptiki, bu kitobda qanaqadir o'qigan sari chiqib keladi naqasi, ya'ni mohiyati. Aytilyaptiki, Markaziy Osiyo va Ukraina va Ozarbayjonlar shaxmat taxtadagi ma'lum bir donalar hisoblanadi. Agar bu donalarda egalik qiladigan bo'lsa, Yevroosiyoga hukmronlik qilishda o'zini potensial miqdorda yordam beradi. Aynan Qora dengizda hukmronlik qilish rejasi borligi uchun hozirgi paytda Amerika Qo'shma Shtatlari katta e'tiborni Ukrainaga qaratgan va buning hisobiga Ukrainaga o'zining hokimiyatini, ya'ni Zelenskiyni, undan oldingi prezident Rossiyaga ishlardi va bu esa, ya'ni to'ntarish orqali kelgan Zelenskiy esa Amerika Qo'shma Shtatlari uchun, umuman Yevropa uchun ishlayotganini bilsa ham bo'ladi bu yo'nalishda. Va ularning taklifiga binoan NATOga qo'shilishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygandi va Rossiya bunga qarab turmasdi avvalambor. Va shuning hisobiga Rossiya Yevroosiyoda o'zining hukmronligini yo'qotib qo'ymasligi uchun bor e'tiborni Ukrainaga qaratdi. Va ketma-ket deyilyapti, ya'ni sovetlarning keyingi makonda Ukraina, ya'ni Ukrainadan keyingi mojaro Kavkazda bo'ladi deyilyapti. Keyin undan keyin Kavkazdan keyin Ozarbayjonga va undan keyin Markaziy Osiyoda O'zbekistonga navbat keladi degan ma'nolarni aytayapti. Ya'ni o'zini so'zini o'tkazish uchun mana shu nuqtalarda ketma-ketlik bilan harakat qilib Yevroosiyoda o'z donalarini joylashtirib chiqadi. Shunaqa gaplar. Xullas, ya'ni Amerika uchun ishlaydigan hokimiyatni shakllantirish. Va bunga Rossiya qarab turmaydi va shuning uchun ham Rossiya ayni Ukrainani ushlatgan sababi bu yerda butun dunyoda shaxmat taxtada kurash bo'layotgan